O'rtoqlar, assalomu alaykum, sizlar yana Alisher. Layk bosib, obuna ketishni unutmanglar, 1000 taga yetaylik. Biz qandaydir teksturada flatda ko'rgan, flatda ekanmiz bizda. Biz bugun Ender Dragon oldiga bormoqchi edik. Negadir flatda paydo bo'lib qolibmiz. Да, flatda qilgan bo'lsak, flatda, давайте ketdik. Boshqa zonaga kiramiz, azizlar. Hozir boshqa zonaga kiryapmiz. Shuningdek, kirguncha bitta gap aytib qo'ymoqchiman sizlarga. Bizda 99% odam obunasiz kuzatyapti. Iltimos, shu odam 50% bo'lsa ham obuna bo'lib qo'yinglar, 1000 taga yetaylik. Bundan qiziqroq videolar chiqadi, iltimos. Obuna bo'lib qo'yinglar. Agar 1000 ta layk shu videoni tagida yig'ilsa, men Granny 1ni ham, Granny 2ni ham va Granny 3ni ham o'ynab yutaman. 1000 ta layk yig'ilsa bo'ldi. Oh, да, bu portalda yoni men oldingi o'yinimda portalga boruvdim. Да, portalga boruvdim oldingi o'yinimda. Просто sotib qoldi xolos ekan, demak. Portalda так, tayyor portal joyi. Просто так topib bersak bo'ldi. Vaqt ko'ramiz va так, bu yoqda yo'q. Nima bo'ldi hozir? Kamiga buni qayerda? Obunachilar. Nima bu? Voy, ketdik. Bu nima bu? Так. Bizga zaten yer emas. Так. Kreativdamiz chunki nimaga kreativda? Aynan kreativda, chunki topish qiyin bo'layapti. Shuning uchun aynan kreativ tanladim. Kreativda ham tez topamiz va survival ajdarni survivalda o'ldiramiz. Так. Qalqonni hozircha olib qo'yganimiz yaxshi. Chunki bizga kerak emas. Hozircha biz kreativdamiz. Так, nega mana kutubxona bor, lekin kutubxona bor-u, kutubxona bor, lekin portal shu atrofda bo'lishi kerak, demak. Да, do'stlar, portalni topamiz, do'stlar, portal va yana portal. Portal topamiz. Yana o'sha ishlamchilar. Xuddi bizga ishlamchilar yo'l ko'rsatayotgandek. Agar mana shu yoqqa birovni topolmasam, seni o'ldiraman. O'ldiraman. Shuni o'ldirib qo'ydim. Bolalaringni o'ldiraman agar topolmasam. Bo'ldi, bo'ldi. Да, bo'ldi, bo'ldi, tushdik. Palaka. Bitta suv ichib. Qayoqdan? Bu yoqdan chiqdik, bu yoqqa ketyapmiz. Bitta ichib yuborsak suv. Jap-jariq shu bilan. Так, to'xtanglar. Portal topilmayapti. Balki portal topish uchun balki bu yoqqa borib ko'rish kerakdir. Portal qayerda ekan? Стоп. Demak, portal shu yaqin atrofda. Bilmadim, ko'nglim sezyapti portalni. Yo'q, ko'nglim sezmayapti ekan. Ko'nglim nima sezmaysan, ey? Hech ko'ngilni cho'ktirmaymiz. Eh, men g'amginman, chunki portal topilmayapti. Meni yupatish uchun, iltimos, sizlar layk bosib obuna ketishni unutmanglar. 1000 taga yetaylik. Bo'lmasa, men portalni qidirishda davom etaman. Oh my God. Da balki portal bu yoqdadir. Bu yoqdan kirsak bo'lar balki portalga. Chunki bu yoqdayam yo'l bor. Bu yoqqa bormagandaymiz xuddi biz. Oh. Oh. Так. Mana shunday qilsa qulay bo'lsa kerak. To'xtanglar. Hozir bu yerda qurt yegandek bo'ldi. Qurt esa faqat portalli xonani oldida bo'ladi. No, adashyapmizmi deyman, it's no. Fake mi deyman, bilmayman endi. Oxiri bir xona. Так. Bu yoqqa bir vaqt o'zida qancha kelayotganimizni bilayotganlar bo'ladi. Так, bu yoqqa, bu yoqqa. Mana shu xonaga. O'rtoqlar, hozir boya shilimshiqlar topaman. Ye, bu yoqqa bir marta kelmadik. Oh, o'rtoqlar, biz portalni topdik. Oh, shit. O'zi shularni urishib turishim kerak ekan. Shunda nima bo'larkan, chiqishni to'xtatamiz uni, qurtchalarni. Bo'lmasam chiqib ketadi hozir. Biz o'zimizga, do'stlar, qaranglar. Narsalar olishimiz kerak o'zimizga, do'stlar. Так, biz hozir qanaqa quroldamiz? Nezeritli qurolda. Aslihalar bor, ozgina non kerak, ozgina non kerak. Bular kerak emas, bir chelak suv kerak, ulardan endermanlardan himoya bo'lish uchun va albatta kamon. Kamon bilan o'q kerak. Qanaqa o'q? 2 5 Roof stress. Off regeneration yo'q. Falling slow falling yo'q. Master yo'q. Bo'pti, bo'lmasam mana shundan olamiz. Bo'lmasam tak chiqib qilamiz. Va portal ko'zlarini aktivlashtirmasdan yo'qotdim.